الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد بقول الإمبراطوريات والدول التركية الكبرى عبر التاريخ طالما بقول درس مزقين إن شاء الله نصيب قصة. طبعا تركيا جمهورية ختمة أو مثلا علامة نفس مثلا في السعودية عندنا نمبر سيفين ونخلة مثلا رمز وعلامة. تركيا دكي شو ختم الرئاسة. طبعا بختم الرئاسة قال 16 necmi var. Tabii bana necmi o da Türkiye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 tane hesap etsek 16 tane çıkardı. Tabii bu 16 tane رمز إلى الإمبراطوريات التركية الكبرى عبر التاريخ اللي هي كانت إيش 16 الدولة التركية العظيمة التي أسسها الأتراك على مر التاريخ. طبعا منتا ينم بالرمزي بالصورة بر مثلا بتا رئيس أردوغان منتا 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 tane asker mana askar bor. Bular hammasi ana shu duvalda ramz qilgan nimalar, ko'ynaklari va nimalari askariy qiyofati. Shunga o'xshagan ya'ni bunga e'tirozlari bor va bizning e'tirozimiz bor va biz bunga muntamiymiz va bunga ehtimomimiz bor taban. Pastga tushsak hikoya qayerdan boshlaydi? Altay Mountains. Silsilat Jibal al-Altay. Altay dağları. Bizi O'zbekistonimizga tog'lari, Altay tog'lariga bizni boshlashimiz hammamizni shu dunyodagi qancha turk qavmiyati bor va irqi bor hammasi mana shu yerdan boshlaydi. Asos bizni ya'ni ko'kanimiz asosimiz ana shu yerdan Altay. Tabii bu Altay Mountains qayerda? Sibirya degan bugun nima shuni suhudlariga, ochiqlariga. Masalan nima deydi? جبال ألتاي Mountains حدود روسيا والصين ومنغوليا وكازاخستان. كازاخستان منغوليا الصين وروسيا حدودها منطقة suhub deydi. Suhub yani açıklar. Yani açık yerler. Tabii bu Altay Mountains أو جبال ألتاي رعي وبدوي حدود كمناسب حركي يعني زي رعاة الغنم مثلا برجع برشده nima uchun qo'ylar uchun otlarga nima o't va nima ray uchun harakat qilishardi. Taban attaki shu mintaqadagi yashagan bu 2000 yil avval turklar bir qabila emas, bir nechta qabiladan mushakkal edi او tashkil bo'lgandi. Taban يعني لغة bir طبعا قريب بالرجاء معتقدات Tangariye degan nima bor? Tanrı. Bugun agar Turkiyaga kelsangiz, Tanrı nima degani? Iloh degani, Alloh degani, tamam? Tanrı iloh. Hozir bular hammasi ya'ni nima edi? Iymoni bor edi va Allohga bir xoliq va bir ya'ni dunyoga hech yo'q ya'ni bir kalima bilan olib kelgan dunyoga bir xoliqqa iymonlari bor edilar hammasi. Taban bularga eng katta qabilalarga masalan nima edi masalan? Hun. وبular أول قوة تركية منظمة. يعني مش hunlar Türklerdi içiga. Türk yani nimasini ichiga en muazzam en bir quvvani bir joyga olib kelganlar. Avval vahid bular hunlar bo'ldi. طبعا ular nima ta'sis qilishdi? أول إمبراطورية اللي هي سنة كم؟ 220 قبل الميلاد. hozir biz milodiy tarixga agar biz hisoblasak necha yilgamiz? 2025ga. 2025'ten avval 220 yil undan avval. Yani milattan avval bular shu davlatni qurishgan. Shunga biz milodiy bilan ketamiz, chunki milodiy tarixlar mana shunga biroz o'tiradi, osonroq ketamiz. Tayib. Undan keyin Oğuz Türklar var. Oğuz Türklar mana shu bugungi Turkiyadagi turklar. Tamam mı? Shu bugungi Turkiyadagi turklar ko'rasizlar, bular Oğuz Türklar. Va taban ular mana shu Oğuzlar masalan
Seljukiy davlati inşo qilishgan, Xorazmshohni inşo qilishgan, Usmonlini nima qilishgan, inşo qilishgan. Taban Xorazmlarda masalan birozgina masalasi bor, lekin umuman shu shaklga tarix kitoblarga o'tadi. Taban 24 farqga nima bo'lgan bu qabilalar. وقاي degan qabilalar bor. Hozir bugungacha ma'ruf Turkiyaga bu qabilalar mana shu nimagan o'zgan. Keyin Göktürks. Taban Göktürks bular avval Xaqaniy deyishadi. Hakan masalan Turkiyaga Hakan. Bizni o'zimizda o'zbekchamizga xon deymiz. Xoniya Turkiya va tarixga avval dafa tarixga Türk ismini ishlatgan va zikri bo'lgan kimdir? Göktürks. Agar ko'rsangiz, hatto Turks deydi. Shu Türk ismi avval defa shu Göktürklar ishlatishgan va gök nima degan qaysi ma'noga keladi? Sama. Atraq samawiyin avval assam ya'ni teva ya'ni ali sami degan Göktürks. Au Koktürk. Biz aytamiz kok. Ko'katdan. Kokan masalan. Ba'zi nimalar shuni ham ishlatishadi. Keyin Karlux var. Qabaylar Karluk. Taban bular Qaraxonat. Avval davlat Turkiy islomda e'lon qilgan va islomga kirgan Qaraxonat. Muborak bir davlat. Karluklar taban nima uchun taban bir qissa bor, hikoya bor. Aytadiki, Karluk bir farismiş. Esonga o'tirib tog'dan chiqayotganiga elkalari hammasi nima bo'lib ketgan ekan. Tajib ketgan ekan. Qor bo'lib ketgan ekan, tamommi? Keyin u ko'rishib qorlik deyishgan ekan. Shunday bir hikoya bor. Qorliklar taban bugungi biz o'zbeklarimiz. Va aynı şekilde Uygurlar. Yani Uygur ve Özbekler tarafları birbiriga birga qo'shilgan va yaqin Qorliqlar, Uygurlar va O'zbeklar. Taban Qafchaq, Kipchak masalan, Kipchak deymiz buni. Kipchaklar bular shu Qozoqlar, Qirg'izlar, shu Turklarki Rossiyaga yaqin, Shamolga yaqin Turklar va bular asos qabila Zahabiy deydi. Xoniya Zahabiya Altın Ordu'nun mesela esasları. طبعا بعتبر توضيح كذاك اللي هو العلاقة مع المغول. طبعا biz Kokabaçamız, yakınız Moğollar, lakin biz aynı masımız. Dilimiz muhtelif ve namımız muhtelif yani. Umumen bir magan kelmeyiz. Lakin çünkü biz çok yakın joyga beraberdik ve coğrafi mıntakamız birimizga yakın bo'lgani uchun birimizga ko'p qo'shilganmiz. Va umuman Jangizxon va nimani davlatini idora qilgan va vuzirolari umuman Uyg'urlardir masalan. Va umuman Turklar jayshlarning qoidalari edi. Shuning uchun ya'ni ko'p bir-biriga qo'shilgan, bir-biriga kirgan. Shunga ba'zi vaqt masalan Emir Temur davlati va Bobur davlati Mo'g'ul davlati deyib ba'zan ba'zi adabiyotga o'tadi. Bu haqiqiy emas, sahih emas, lakin لأنه bular ana tarafdan masalan Emir Temur men Jangizxondan so'radim Gurgani deb degani uchun ba'zi vaqt Mo'g'ul oti o'tadi. Lakin nima emas, bir irqiya bir qavm emas, bir til emas. Va inma yaqin bir-biriga qo'shilgan va bir emas taban. Taban bu 16 davlatki shu Turk yani damg'asiga, xatmiga va shiar riyasi Turkiyaga bor. İki majmuaga biz maqsak yani asrlar bo'ladi. Avval marhalasi mana shu suhub, mana shu ochiqlarni ustiga hokim bo'lib va xonlikni inşo qilish nimasi. Taban bu qabla islom. Va bular kim bu? Masalan Osiyo ustini hukm qilib keyin g'arb tarafga, Avrupa tarafga hijrat qilish marhalasi. طبعا أول دولات اللي هو دولة الهون الكبرى تومان خان
أول قوة تركية موحدة يعني birinci موحد Türk kuvveti bulup Metehan zamanında ko'p mashhur bo'lib ko'p deb ketishgan Metehan. Shunga agar bugun Turkiyaga kelsangiz, ko'pincha nima bolalarda masalan oti Metehan, Tuman atlari ko'p eshitasiz. Bular hammasi mana shu davlat Hun ya'ni eng katta Hun davlatidan kelib boshlagan, ishdan olgan ya'ni holatlardan va jinoyatlardan olgan. Taban bularni nimasi alamati au davlat nimasi Dairul Hisan. Ash-Shams au Tugh Dairul Hisan. Shams nima nomli. Keyin al-Hun al-Europiyya. Avropa tarafiga mana shu Hun davlatga insho bo'lgan. Buni amiri kimdir? Balamir. Avval davlat Turkiya fi Avropa. Eng katta qodalardan, eng katta generallardan bittasi Atilla. Atilla taban Allohni nimasi deyishardi. Haligi Saut shu haligi otni ko'rasiz. O'zbekcha ismi oxirida kelmadi hozir. Arabcha oti Saut. Sautulloh deya nima deyishardi. Ya'ni oti bor edi. Taban Atilla Avropani hammasini qo'rqitgan. Xosatan davlat Romani ko'p ya'ni ustiga ketgan va ma'ruf va mashhur generallar ekan Atilla. Taban buni nimasi ramzi nima edi? Sayfatilla Story. Avarlar. Bu avarlar ham xoqonlik, xoqonlik insho qilishgan. Taban Boyanxon bu Konstantiniyani Istanbulni 2 dafa nima qilishgan? Hisob qilishgan, lekin ochira olmagan. Xoqoniyatul Xazar. Xazarlar taban yani tarixi bir ajib bir davlat, bir yani davlatki yani agar qissasini eshitsangiz hayron qolasiz. Bular Yahudiyatni olishgan, ya'ni Yahudiy bir davlat sotishgan. Yahudiy diniga kirishgan. Tabii bunun sebeplari bor. Bir tarafdan nima bor edi? Masihiyya davlatlari bor edi, hujum qilyapti. Bir tarafdan musulmon davlatlardan chiqqanda shu vaqt. Keyin bular ikkisi ham bir uni qo'shishmoqchi edi. Keyin bu davlatni nimasi qoidalari, generallari aytishdiki, ne bo'lgan bo'lamiz, ne bo'lgan bo'lamiz, boramiz biz Yahudiy bo'lamiz deb taqriban bir qissasi bor. Va bugungi aytishadiki shu Isroildagi ko'pincha siyosiy qoidalari bor. Hammasi mana shu Xazar yahudlardan, Avropadan kelgan yahudlar. Tamam bu مركز تجاري ضخم نجمة سداسية طبعا نجمة داود عليه السلام. كيجن خاقانية الأيغور حاكم أو خانية الأيغور ويقول Türk tarihiyekû mumeyyiz bir rolları var. Ve kub mumeyyiz ve kub medeni ve evvel defa Türkleri tarihide Medine'ye oturgan او medeni bo'lgan Türkler. Yani bundan evvel Türkler hammasi Badaviydi. Hammasi ra'i ustiga edi. Hammasi hijrat baqan. Birinchi qavmiyatki qabilaki Türkki Medine'ye oturup bir medeni bo'lib bir joyga o'tirishib nima qilganlar Uyg'urlar. Shuning uchun bular ko'p peshida madaniyatga nimaga, chunki singgan o'rganishgandi. Shunga Jangiz Xon imperatoriyasining hukmini, vazoratini, umrini hammasini shu Uyg'urlar nima qilardi, idora qilardi. Keyin ikkinchi marhala kelamiz, اللي هو العصر الذهبي للإسلام وبناء الإمبراطوريات. Mana shu marhalaga Türklar musulmonlikka o'tishdi va musulmon bo'lishdi alhamdulillah. Shunga va eng katta askariy va hadoriy quva bo'ldiki, tamoman olam islomini nima qilishdi, hukm qilishdi. Bulardan eng avvali taban Qaraxonlar. Qaraxonlar bu o'zbeklar taban shu Qarluq nimasigan, qabilasigan. Bilga. Hozir agar Turkiyaga kelsangiz, Bilga oti ko'p mashhur. Ko'p eshitasiz. Bilga xonim masalan, Bilga nima? Ya'ni Bilga keyin ilm ma'nosida keladi, hikmat ma'nosida keladi. Shunga o'xshagan Qodirxon avval sula Turkiya islomiyya fi Asiya al-Wusta. Ar-Rumuz al-Qawf al-Sahm. Keyin G'aznaviylar. Alptekin ko'p mashhur qoid va general. Va bular islomni ila shamal al-Hind, shamal Hindga kirgizishgan. Keyin Saljuqlar katta va azim bir ya'ni imperatoriya va Saljuqlar Usmonlar chiqishga sabab. Va Saljuqlar bo'lmasa edi Usmonlar chiqa olmasdi.
va Usmoniylar bularni nimasi, ya'ni vorisi. Taban, Saljuqlar bular nima bu? Oğuzlardan. Oğuzlar. Keyin al-Xovarizmshohiyin, Xovarizmshoh, Qutbuddin Muhammad, quwwa uzma fi Asiya al-Wusta. Bular taban Mo'g'ullarni qo'lga yiqilgan bu davlat. Bu katta davlat edi va bularga taban Sayfiddin Qids chiqib borib Misrga keyin Mo'g'ullarni yana yiqitgan. Ko'p bir ajib nimasi bor, hikoyasi bor. Keyin al-Qabila al-Zahabiyya. Shu Qabila al-Zahabiyya ismi aqlingizda kelsin. Shu qirg'izlar, shu haligi nimalarki nima tarafga, Xiva tarafga, Rusiya taraflariga nimalar bor, turklarki bor. Bular mana shular hammasi shu Qabila al-Zahabiyyaga حكمت روسيا وأوروبا الشرقية وتحول حكامها للإسلام. طبعا بلاد روسيا وأوروبا الشرقية كوب uzun zaman hukm qilishgan. Keyin Temuriyin, Amir Temur. Bu asrul nahda Temuri. Bir nahda, bir kalkınma, bir taqaddum bo'ldi Amir Temur zamanidagi hijjaga ko'rilmagandi. Va Amir Temur shunday bir generalki, ko'pincha tarixiy va generallarki hatto bugun muhtarada dunyodagi kulliyalarga va kulliyat harbiyyaga aytishadiki, Temur yani dünyanın ikinci, üçüncü en yani mufakkir strateji harbi. Yani hayatıga hiçbir nimani yani harbda nima qilgan emas, bog' bergan emas va inhizom qilgan emas abadan. Va min al-qada al-izam fi at-tarikh. Yani bunu taban g'arbiy muarrixlar o'zlari kimdan bilib qo'yishadi? Jangizxondan bilib, Amir Temur va İskandar Azimni bilib qo'yishadi. Shu katta martabaga. Shunday aql, shunday ya'ni aslida nahdak o'qigan bir shaxsiyat, katta shaxsiyat. Shunga o'xshagan nevarasi Bobur, Tahiriddin Bobur, imperator Mo'g'ul, yani Turk nimasi. Lekin Mo'g'ul deb o'tadiki shu Gurgani deyishgan o'zlarini. Gurgani ya'ni hukmda Anna tarafiga Jangizxon nimasi bo'lgani uchun Gurgani deb Mo'g'ul qo'yishgan. Lekin bu Turk va Bobur o'zi taban Qarluq O'zbek emaskan, Barlas qabilasigan va Amir Temur ham ayni shaklda Barlas ya'ni Asad. Keyin al-Uthmaniyya, Uthman al-Awwal أطول إمبراطورية تركيا عمرا وحكمت 3 قارات. يعني إن uzun, en mashhur, en qaviy imperatoriyatki turklar qo'yishgan va insho qilishgan. Tabii buni yana esimizdan chiqmaylikki, Mamalik var Misrda. 400 yil qancha ko'p Misrda hukm qilishgan. Undan avval Ashshiylar. Ular Andijonga chiqib borib Misrda hukm qilishgan 300 yil. Shunga o'xshagan Nuriddin Zanki Saljuq davlati zamoniga va u katta Abbosiy zamoni davlatiga generallarki, turklarki hukm qilishgan. Va hatto davlati Abbosiy, davlati Arabiyda yarmidan ko'pi hukm turkiy deyiladi. Yani Türkler hukm qilgan shu asrga ham yani. Ortiga bo'lmasa ham yani Abbosiy davlati ortiga. Taban mana bu yani shu davlatlarda 16 davlat nimasi bayroqlari hozir bitta qisqa o'tamiz. Mana bu أول إمبراطورية إمبراطورية الهون الآسيوية في مبغان إن شاء الله تيومان متخان bular. طبعا mana shu jug'rofiy mintaqasi ko'rsakki mana masalan mana bu طبعا Koreya. Albatta Japon bor. Mana طبعا Sin. Ta manatlar ta Qirg'iziston bu taraflar. Bu taraflar طبعا O'zbekiston bu taraflar. Ya'ni ko'p katta nimaga hukm qilishgan jug'rofiyaga. Va mana shularning sababi uchun Sin sura Sin adimda nima qilishgan, insho qilishgan. Shu turklar kelib bosib olmasin deb mana Sinni. Hatto shuni qilgan keyin ham طبعا Sin olingan طبعا, lekin Mo'g'ullarga Jangizxon olgan va Mo'g'ullar Sinni 800 yil hukm qilishgan. طبعا bu sariq nimalari imperatoriyat bu Al-Hun al-G'arbiyya buni o'tdik nima
غربي tarafga. Yani 48 ila 216. Yani 200 yılga yaqin hukm qilishgan. Mana shu nimalari. Taban ta Kuriyagacha, Otomagacha bularda komil hukm qilishgan mana shu taraflarda. Yana ham Sind hududiga ko'rsak. Kelamiz imperatoriyat Hun al-Uruppiya. 375 إلى 469 ميلادية، يعني 375 إلى 469. طبعا Balamir'di, Oktar, Rhodes, bular Atilla, bular da eng katta qoidalari. Bular taban to nimagacha, masalan, mat ko'rsak, ya'ni Rusiyani olgan bu taraflarga, mana Afg'oniston, masalan, mana O'zbekiston, bu Bahr Arol, mashriqlargacha olishgan, ya'ni umuman Avrupagacha yaqinlashgan. Chunki bu mayda Romay sharqini mulklar edi bu taraflar. كلمة إمبراطورية الهون البيض الإفتاليون بيبر دولات 552 إلى 420، يعني إلى 710 كذا لما ربورده تأسيل ربورده. هنا الأسويين كي أوشكان أكشوفار كتلاره بلارده تأثيره şu taraflarga coğrafi mana iska vakande mana Surası'nın العظيم. طبعا كورسي معناتها Güney Hunlar Kuzey Hunlar. طبعا الهون الشماليين الجنوبيين معناها مثلا أكهون دولة البيضاء، أكهون أبيض يعني. طبعا أفغانستان متفرقة çalışkan، تا هندستان مسكة çalışkan. İran'da مثلا قشقر مثلا كمنطقة جغرافية. göktürk أول دولة في الدنيا. طبعا بو الخامس، طبعا هم قاعد رقم الأكبر كورسيسكي بو الدولة الخامسة في الترك، اللي هو بومين خان خاقان. أول دفع طبعا خاقان أو خان اشتغل بقدراتك أول مرة تحمل اسم ترك تاريخك أول دفع، يعني ترك اسمه اشتغل هذا طبعا بداية الهوية التركية الموحدة إلى آخره. طبعا أورخون inscriptions أورخون بو إن قديم أساد تاريخي كي تفكمز بس مادي يعني تاريخك شو أورخون inscriptions ونيجي ترك اسمه أوتلا. bizga moddiy bir dalil bor mana shu davlat tarixiga va mana shu inshoga va turk ismiga. Yani طبعا ikinci اللي هو 682 682 إلى 744 240gacha davom etgan. Kelamiz mintaqaga jug'rofik bular hukm qilishgan. Hazar dengizi, Aral dengizi اللي هو بحيرة أرال، mana u اللي هو سور الصين العظيم. طبعا هم اسمها شو Türklerden kopup Sin katta me'moriy mana inşa qilishgan. 4000 kilometrmi shunga yaqin bir raqamga devor qilishgan, qo'rqangan turklarga. Kelamiz Avar, haqaniyat al-Avar, Avarlar. Taban buni ham aytdik biz, Avarlar umuman ta nimagacha borishgan, Avrupa tarafiga nima qilishgan. Mana Xazarlar ko'rsak, bitta Xazarlar ayni vaqtda bor edi. İmparatoriyet Roma الشرقية. تا بلغاريا وتا bu taraflarga komil avarlar bayan qolganlar nima qilishgan, hukm qilishgan. Mana masalan Turkiya al-haditha, mana Italiya, mana Nemsa, ta mana shu tarafgacha kelib bular hukm qilishgan. Tabii Kiyev bor, Ukraina bor, Rossiya bor, Belarus bor. Ko'p shu Sharq Avropa davlatlari bor. Shu Sharq Avropaga borgan bugun ko'radi mana shu ta'sirlarini va qolgan turklarda va moddiy asarlarini ko'ra olamiz. Mana shu aylangan kishilar biladi ki tamamen mana shu yerda turk asarlari turk va bular taban Istanbulni 2 defa nima qilishgan, hisor qilishgan, lekin olisholmagan. من إمبراطورية روما الشرقية. مش إمبراطورية روما إكي بار، إمبراطورية روما الغربية وإمبراطورية روما الشرقية إكي بولغانيشن. بدر عموما
nimalari shu Konstantinopol mana Konstantinopol Istanbul 2 defa nima qilishgan. Keyin Xanat al-Xazar. Xazarlar tik Yahudiy dinga kirishgan. 630 milodiya. Mana shu vaqtda taqriban ya'ni islomda avval chiqqan vaqtlari va intishori ya'ni boshlaganda shu vaqtlar taban ular shu tarafga Xazar davlati deb Ukraina borib boshqa borib Aral Aral va nima atrofga bular hammasi Sharq Avrupa tarafga hukm qilishgan. Uyg'urlar, Xaqanatul Uyg'ur 240 ila 840 840gacha Qutlug Bilga Kul Qan Qutlug va Bilga aytganimdek bu ko'p mashhur va ko'p muntashir ismlar ekan Turkiyaga hozirgacha bugungacha ya'ni idoriy mutatavvir ko'p peshrafta idoriy shaklga kirgizishgan sistem va mustaqil hayotga badaviy hayotga o'tishib madaniy hayotga o'tirib va ziroatga o'tirgan avval turklardan bittasi. Shunga o'xshagan تحول الزراعة كان نشوء المدن بالك مدينة تركيا القديمة يعني أول تركي مدينة جاء ترب مدني بولشب يعني مستقر حياتك واقتصادي حياتك وكان تكلر طبعا بو يقول دولته كورس طبعا تمام مثلا يعني مثلا قرغيزlar Karluklar ve Uzbekler mesela Kırgızlar ko'ramiz ki mana mesela Afg'oniston bor mana Tibet mana Chin Tibet ila oxiriga yani bu qaraxonlar 840 yani islomdan keyin 200 yildan keyin turklar musulmonlikka o'tishgan bular 800 dan ila 1200 yani 1200gacha nima qilishgan uyg'urlar tugagandan keyin bular nima bo'lishgan أول سلالة تركية إسلامية في آسيا الوسطى يعني مش سلالات أول إسلام كان بالسلالة طبعا منو مركزlari va joylari جغرافيaga بحر أرال مثلا غزنويlar مثلا غزنيlar bitta bor جنوب الهند شمال الهند مع آسف إلى آخره من أفغانستان مثلا غزنويlar va ularda mana shu yerda ya'ni O'rta Osiyo مركزlari ya'ni منطقة جغرافية الإمبراطورية الغزنوية غزنويlar ألب تيجين ألب طبعا مشهور نما اسم تركي بقول تركيا كيسس كوب إنسان كويس ألب وتيجينبر طبعا وما وراء النهر دولة تركية قوية مؤثرة سياسيا وعسكريا في آسيا الوسطى والهند شمال الهند كنت تأثير برده طبعا بلر يعني مهتدي خلفاء وقتها غزنا كوب نبغان مركز علمي وثقافي منو غزنا بيلر هندوستان برين شمالها دولة أشكامتها أفغانستان بر إشكال كامل إيران بار بخارى بار مثلا سمرقند بار كاشغر بار مثلا إلى آخره الإمبراطورية السلجوقية العظمى طبعا سلجوقلر حتى وعظيم بر يعني خلافة 1037 مقلشان يعني ميلادي طبعا 200 يقن مقلشان ونشوف لك يقن إمبراطورية خوارزم شاهلر من 1097 بالمية وإلى 1231 بالمية 230 مقلشان خوارزم شاهلر أما بلاد أوزبكستان إيجا جنوب تركمانستان أوزبكستان الحالية شو منطقة هم أرزو دولته طبعا بو دولته كم يخوغن جنكيز خان طبعا إيران من الذي أقول جيدا مثلا العراق مع التكورسيس إيران كامل أفغانستان أوزبكستان مترفلر ما وراء النهر ما نشيت ما وراء النهر فارق أنا النهر ما وراء النهر ما نشيت منطقة هو بحر أرال وبحر خزر
shu agar ko'rsangiz shu oroldan baqa o'tgan nima nahr, masalan Buxoro, Samarqand ko'rsangiz shu Mavara nahr shu mintaqada بالضبط. keyin الدولة الذهبية أو القبيلة الذهبية. bular qanday shu Qirg'iz وقبشق Türklerden bo'lgan. نشأت بعد وفاة جنكيز خان طبعا. وخانة تركية مغولية qo'shilgan ichiga Mo'g'ul hokimlari bor edi va umuman bularda raislari nima edi? Jo'shixon bu Jangizxon bu davlatda o'lgandan keyin o'g'illariga nima qilib ya'ni taqsim qilgan nimasi. Ko'rganimizga o'xshagan masalan bitta nima bor? Shu Rus Sharq Yevropa umuman. Sharq Yevropadagi davlatlar Ukraina bo'lsin, Sloveniya bo'lsin, shu davlatlar bor albatta. Georgiya bo'lsin, ila oxirihi ya'ni Sharq Yevropa bishkala. الإمبراطورية التيمورية 1367 إلى 1501. طبعا bu إمبراطورية كان زي نهضة أمير تيمور دون نهضة كتة بالقائد تاريخها يعني بالتبغان الملرجان وثقافة وعلم كب قيمة بيرجان ويعني وزن بيرجان كب بيشرفته كب عقل إنسان علم من علماء يحشكون بشيء بالإنسان. طبعا إرثه معروف ودنيا إن كتان ملاركان بالتسه إمبراطورية كان دلهيجان ترتب طبعا اسكندر دلهينا على المكان لكن كم أجن تيمور أجن أمير تيمور يعني بمعنى يعني شتك ينجا اسكندر الكبير اسكندر الأعظم تختجن عيد كان لكن شو من تاريخ أول أشكان كمبو أمير تيمور كتة إنجاز طبعا تماما العراق وتركيا أرزروم أذربيجان وجورجيا وما وراء النهر طبعا مش ما وراء النهر أنا أراد قوله أنا ونهر طبعا قشغر إلى مجا أوتدا ما نشتكي بوغان ما شو أوزبكستان سبب تاشكند وبخارا و نمدار قرغزlar Altın Ordu القبيلة الذهبية شو خبر ده قرغزlar متى بار ده قبشقlar إلى آخره. طبعا كيف بنو هندستان كامل كم فتح هذا بابر فتح هذا الإمبراطورية المغولية البابورية طبعا بنو مغولية لكن بابر سكر يعني صحيح رغم من أول مسألة علامة إمبراطورية مغول الهند ظهور الدين بابر طبعا كامل مش منطقة فتح خان بابر أفغانستان بابر من أفغانستان طبعا باكستان هند تا أفريقيا كامل بر لأن إن كتة وإن قوي وجن تاريخ له إمبراطورية إن شاء الله برادة كذلك الإمبراطورية العثمانية 1299 إلى 1922 إن أظن وإن مشهور وإن أكمل أخلاقيا إن كانت الترك إمبراطورية خمسة برسك كم وشو منطقة كامل من الحكم مثلا بتركيا بلغاريا إلى فيينا جنوب إيطاليا يونان تا بتا ما جتشا أفريقيا السودان جتشا السودان أريتريا أثيوبيا جتشا بتا تا المغرب جتشا طبعا غرب الجزيرة العربية وشرقها ما شاء الله بول دولات يعني توريزم جن مشكلة. آخر جمهورية طبعا اللي هو جمهورية تركيا غازي مصطفى كمال أتاتürk من تقدم أشكال إن شاء الله قبل المشاء اسم راققان طبعا şu malumatı tezle مشاكل atıp ottum. İnşallah keyfadeli burada. İnşallah başka bir derske kim kılamiz. Türk dilini, Türk yani thakafasını inşallah kabul kılamiz. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.